Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yo o'lay, yo o'lay. Artist, ana artist. Petrushkami kim edi? Rayhonman. A, Rayhon, sizni rosa yaxshi ko'ramiz, oilaviy muxlisingizmiz. Birga uchamiz ekanda, ha? Ha, shunaqa. Bo'pti, ko'rishamiz. O'ting biz tomonga ya. Rayhon, sevaman. Ichini eri bor, buni eri bor. Chapillamasdan ye. Ha, keling, sizga joy yo'qmi? Yo'q ekan. Boring, oshxonada ovqatlaning. Shunday qiling. Man ovqatlar hammasini suzib ketibmanda. Qozonda ovqat qolmadimi? Ha, ber, bir ikkita go'sht ber, onasini yemsin. Ha, suyakligini ber. Ha, piyoz ham qo'shib ber, piyoz bilan yeysiz mazza qilib. Yoqimli ishtaha, yanga. Boring, osh bo'lsin, chop qiling kelin. Kelin, tarvuzni ham kesib keling. Xo'p. Ey, kelin. Tarvuzga tegmasdan turing, telefon bo'lib qoldi. Hozir. Ha, Rahimboy. Ah. Qachon? Oh. Kelin, shuni oshxonaga kirib turing. Shunday gaplashib olay telefonda. Bitta tarvuz ber kelinga. Boring, ermak qilib turasiz, boring. Tishlangan-ku bu. Kelin, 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 kelin. Ha, kelin. Ishingiz yo'qmi? Hamma ishlarimni qilib bo'ldim. Boring, idishlarni yuving, biz oilaviy shunday gaplashib olayotgan hisob kitobimiz bor edi. Yuvib bo'ldim. Chaying bo'lmasam, kelin. Mayli, mayli. Yanga, mana shuni musorga tashlab yuboring. Voy, o'lay. Ha, qizim tinchlikmi? Dadam, pavi порошогimiz tugagandi. Ya. Yerimni dog' kiyimlari ko'payib ketgan. Bavi zo'r parashokda hamma dog'larni ketqizadi-da. Bo'ldi, o'lsin shu Bavi. 10 tog' beraman. Tinchlikmi? Ering urdimi? Nimaga yig'layapsan? Yancha, siz chiqib turing, dadam bilan серьезно gaplashib olaylik. Ey, ennalaringni eshagimanmi? Kirib tur, chiqib tur, borib tur de. Men ham shu oilani a'zosiman, men ham tirik jonman, odamman. Sizlar bilan bir dasturxonda o'tirib ovqat yeyishga haqqim yo'qmi? Ey, eshakni o'zi halol, go'shti harom ekanda, ha? Ye toshlaring. Ey, ah, ey, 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 ey. Ey, kallangni ola. Chugurmaga o'xshaydi. Kelin, hamma gaplaringiz to'g'ri. Haqiqatan shu haqda hech o'ylamagan ekanmiz. Siz oshxonaga kirib turing, bo'lmasam biz hozir shu haqda gaplashamiz, bo'lmasam, ha? Ko'tarra shunaqasi. Mandan battariga uchraysan, ha? Man ketsam xor bo'lasan. Bir kosa ovqatingni ham pishirib Sansirama, kim sansirayapti? Sansirayman, sansirayman. Ketasanmi? Ket, bor. Ketaman ham, Bor. ketaman ham. Yur, oldimga tush. Sidiralmay o'l, otangga o'xshab. Yur, tez tez bor. Bashiring qurg'urlar, sallaga tegib man nima ko'rdim? Seni G'ingshima, g'ingshima, hayda, turib tur. Ha, nima qaytding? Man siz uchun qaytganim yo'q. Yoshlik tarog'im qolib ketibdi. O'likka o'xshab uzala tushib yota olmaysan, nariroqqa turing. Ya, oyog'ingni tort. Ha. Qani meni tarog'im, ha? Yig'layapti. Boshingizni ko'taring. Bunaqa yostiq tagida qolganmi? Mana, mana ko'tingiz tagiga bosib yotib olgansiz. Oyog'ingizni torting, meni yo'lim to'smang. Yur, oldimga tush. Beting chirigir, mollar. San ham erta katta bo'lsang, otangga o'xshagan bir Yomon ey! O'chir! Mana shu yerda turib tur. Ha. Kechirim so'ramang. Qaytganim yo'q. Dazmolda o'chiribmanmi, yo'qmi, shuni bir ko'ray dedim. Ha, o'chiribman. Bolani ber ber. Nimamicha mizig'ing oqizib yig'layverasan? Yur, oldimga tush. Ey, otangga o'xshamay o'l, Mirza terak. O'chir, o'chir, o'chir. Tur, tur mana shu yerda. Jim. Ha. Ukang. Yalinmang. Men siz uchun qaytganim yo'q, tushundingizmi? Aptini qara buni, qora tappi. Nimasiga tekkan ekanman shuni? Siz zo'rsiz, siz zo'rsiz. Lalako'ga kelganman, tushundingizmi? Nima edi u? Bolani tagligi tinch uxlaydi, tagi quruq turadi, allergiya chaqirmaydi. Yur, oldimga tush. Tez yur. O'chir, o'chir. Manakkinang chirisin sanlar. Nima ovqat qilay? Sen ketmadingmi? Mana bolalaringiz yig'lab qoldi, ichikib, dadam, dadam deb. To'ymala dadangga. Men hech narsa demadim-ku. O'chir. Qachon ketasan qay? Ertalab ketaman nonushta qilib. Sen hayotda ketmaysan. Sanlarni fishkalaring shu. Ketaman, ketaman deb qo'rqitasan odamni. Sevmaysanmi hay? Uy. Man ketdim, ovqat qilaman. Nima ovqat? E, qaydan bilay? E, qaraverasizmi? Bizni sevgimiz boshqacha.